Assalomu alaykum qadrli obunachilarim, servis kitchen ga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan fransuzcha shirinli galeta tayyorlaymiz. Buni tayyorlash juda ham oson, kerakli masalliqlar. Birinchi bo'lib bizga 200 gramda un kerak bo'ladi va 113 gramda sariyog' kerak bo'ladi. Sariyog'imiz hozir yaxlatgichdan chiqqan bo'lish kerak, yaxlab turgan bo'lish kerak va unimizga botirib turib, tyorkadan chiqazib olishimiz juda ham oson bo'ladi. Sariyog'imizni ham tyorkadan chiqazib oldik, ya'ni qirg'ichdan. Endi buni yaxshilab uvalab olamiz. Toqum holatiga keltirib olishimiz kerak bo'ladi. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Qana holatga kelgan bo'lsa, tayyor bo'ladi. Mana sariyog' bilan unimiz shunaqa holatga kelish kerak. Endi esa qolgan masalliqlarni solsagan bo'ladi. 1 osh qoshiqda radrixitil, tuz tabga ko'ra. Azgincha vanilin sovaramiz. 2 osh qoshiqda shakar solib olamiz. Hamma qurum masalliqlarimizdan solib olganimizdan so'ng, endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Aralashtirib ham oldik. Endi bizga bir dona tuxum kerak bo'ladi va unga aralashmamizni o'rtasiga solib olib, sekin astalik bilan xamir qorishni boshlaymiz. Sariyog'li unimizni juda ham qattiq bosib tashlashimiz kerak emas, sariyog'imiz erib ketishi kerak emas. Shu sababli sekin astalik bilan xamir qorib olamiz. Hozir sizlar uchun ko'rsatib o'taman, xamirimiz qanaqa bo'lgan bo'lsa tayyor bo'ladi. Ko'rib turganingizdek juda ham yopishib ham ketmaydi, lekin bizga shunaqa xamir bo'lish kerak. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi buni sellofanga o'rab qo'yib, 20 daqiqaga muzlatgichga qo'yishimiz kerak bo'ladi. 20 daqiqadan so'ng muzlatgichdan olib, sekin astalik bilan dumaloq qilib yoyib olamiz. Katta kichikligini esa o'zimizni xohishimizga qarab ochib olamiz. Mana xamirni ochib oldim. Endi o'rtasiga 1 osh qoshiqda kraxmal kerak bo'ladi. Menda bu yerda makkajo'xori kraxmali. O'rtasiga to'g'rilab dumaloq shakl berib oldim va 2 dona olmani oldindan postni artib tozalab va shunaqa holatga keltirib kesib olgan bo'lishimiz kerak. Va chetlariga esa xuddi shu holatda qo'yib chiqamiz. Olmalarimizni qo'yib olganimizdan so'ng bizga bir piyolada qulupnoy kerak bo'ladi. Shu qulupnoyimizni men kesib olganman va yana 1 osh qoshiq kraxmal solib aralashtirib yubordim. Kraxmal solganimning sababi qulupnoy suvi chiqib ketmasligi uchun, chunki bu qulupnoy suvi tez chiqib ketgan sababli kraxmal o'sha berib turadi. Endi esa shu qulupnoylarimizni olmani ustiga solib olamiz. Videoda ko'rib turganingizdek, asosan olmamizni o'rtasiga solib olamiz. Mana qulupnoylar ham solindi, tayyor. Tabga ko'ra shakar solamiz. Men bu yerda 2 osh qoshiqda shakar solib olganman. Xohlasangiz kamroq, ko'proq mevalarning shirinligiga qarab turib shakarni solib olganimizdan so'ng, endi xamirimizni sekin astalik bilan ustini yopib chiqamiz. Ustini deganda faqat chetlarini. Xamirimizga ehtiyot bo'lamiz. Juda ham yumshoq va mayin xamir bo'lgani sababli mevalarimizdan chet tarafini yopib olishimiz sal qiyin bo'ladi. Sekin astalik bilan lekin yopib olishimiz kerak bo'ladi, chunki olma va qulupnaylarni suvi oqib ketmasligi uchun. Endi esa 1 osh qoshiqda shakar sepib qo'yamiz. Shunda xamirimiz juda ham chiroyli bo'lib va qizarib pishib chiqadi. Tayyor bo'ldi. Endi bu xamirni qizib turgan duxovka 375 Fahrenheit, ya'ni 190 Celsiusda 35-40 daqiqa pishirib olamiz. Buni sesib pishib chiqqanidek ko'rinishi, ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli bo'lib pishib chiqadi. Ustilari qizarib. Bu shirinligimizdan mazasi ham zo'r bo'lib chiqadi. Albatta sizlarga tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham yoqadigan umiddaman. Hozir esa ich qismlarini ham ko'rsatib o'taman. Ko'rinishini qanaqa bo'lib pishib chiqqanini ko'rishingiz mumkin. Yoqimli ishtaha. Agarda videolarim sizlar uchun foydali bo'layotgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar va like bosishni, yaqinlaringizga ulashishni ham unutmanglar. Keyingi videolarimizda sizlar bilan ko'rishguncha sog' bo'linglar. Rahmat.